Jigar, 10 yil garantiya beramiz qilgan ishimizga. Xudo xohlasa. 10 yil bormisan, yo'qmisan deb kommentariyaga yozishadi, lekin har bitta odam qilgan ishiga javob berish kerak. Shu komplektda Toshkentga, Vodiyga 2 800 000 so'm, 100% sosnadan qilingan, pollari shpon, laklari ham XLO qilingan. Oyoqlari quruq sosnadan qilingan. Akalar, 2 800 000 so'mga, to'g'risi, oddiy дачный stol stulda ham beryapmiz. Bunda 8 kishi bemalol maza qilib o'tirasizlar. Sal kattarog'i 230 ga 280, narxi 3 300 000 so'm. Rangini umuman farqi yo'q. Oq deysizlarmi, qizil deysizlarmi, mana bunaqangi rang deysizlar, farqi yo'q. Bundan tashqari buni komplektini 3 100 000 so'm qilib berdik. Bunga ham oddiy so'ri bo'lsa ham shpon pollar ishlatganmiz. Poltaxtaga ishlatadigan poltaxta ishlatilgan, 3 100 000 so'm. Akalar, narxi arzon bo'lsa, layk bosib qo'yinglar. Oddiy 2 million so'mdan, 1,5 million so'mdan sotilayotgan karavot so'rilarga taqqoslamanglar. Ularni sifati o'ziga yarasha, bizni ishlarda sifati o'ziga yarasha. Telefon qilasizlar, Vodiyga, Toshkentga доставка si mutlaqo bepul, aloqa chiqaverasizlar.